Kosmetologning vazifasi nima o'zi? Ikkita bolaga yoqadigan darajada bo'lib qoladi shunaqa to'g'ri? Bu diniy tomondan gunoh ish emasmi? Mayonez surish kerak emas. Yuzimga shunaqa mayonez surtib oldim. Soch to'kilishi va hokazo bu kosmetologiyaga aloqador narsami, umuman boshqa sohami? Kosmetologiya bu ahmoqlik. Mana shu o'smir yoshda hammada deyarli paydo bo'ladigan husnbuzar. Ugri deyishadi. Mana shuni paydo bo'lish sababi va buni qanday yo'qotsa bo'ladi? Kulminatsion nuqtasi bu botoks. Botoks. Sen bir savol, o'zingiz botoks qilasizmi? Mana lab ishlasizmi? Da. Lab ishlasiz, to'g'ri? Nech pul ketadi o'shanga? Suniy qomat chiqarilyapti. Qo'pol qilib aytganda, xezaringlar ko'payib ketdi shu kunlarda. Sizlarni oldinglarga aynan mana shu labini ishirishga erkak kishilar ham kelar ekan. Assalomu alaykum barcha-barchaga Makaron TV yana efirda sirlarni fosh qilamiz ko'rsatuvi 2-chi sona izlar. Va azizlar bugun sizlar uchun umuman ko'pchilik uchun juda ham qiziqarli bo'lgan kosmetologiya mavzusiga qo'l urdik. Albatta bu kosmetologiya hozirgi kundagi eng sun'iy go'zallikni rivojlantirishga katta o'zining hissasini qo'shib kelayotgan sohalardan bittasi. Mana o'sha kosmetolog deymiz, sun'iy go'zalliklar hukmdori deymiz. Xala xonim, assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Ko'rganimdan xursandman sizlarni. Biz ham juda ham xursandmiz. Ha, damiz ichishga tushib ketdi, shundaymi? Yo'q, xursandman sizlarni ko'rganimdan. Xursandsizlar? Qarang, bitta savol beraman-da o'sha suhbatni boshlashdan oldin. Nimaga Xala? Ismingiz bormi yo shunaqa Xala qo'yishganmisiz pasportda qanaqa? Nilufar, Saidxonova Nilufar ismi. Xala bu shu yoshligimdan taxallusim bo'lgan, o'zimga yoqqan uchun qisqa qilib Xala deb chaqirishgan doim. Bu odam mato momo Xala. Ideal ayolimizdan olingan o'zim uchun taxallus bo'lgan. Ha, tushunaman. Juda ham yaxshi. Qani Sardor aka? Atakani boshlaymiz. Xo'p. Umuman birinchi savolimiz shu soha bilan bog'liq bo'lsin. Demak, o'zi kosmetologni vazifasi nima o'zi? Kosmetolog nima ish qiladi? Uni vazifasi nima o'zi? Kim o'zi kosmetolog? Kosmetolog juda ham to'g'ri savol bo'ldi. O'zbekiston uchun bu juda ham katta savol, chunki kosmetologiya bugun endi rivojlanayotgan sohalarga kiradi. Chunki mana masalan o'zim vrach, oliy ma'lumotli vrach bo'lganim bilan bizni meditsinada bu narsaga o'qitilmaydi. Biz meditsinni bitirib, kerak bo'lgan holatda kerakli частный школаларда ta'lim olib, kosmetolog bo'lamiz. Bizda hozirgi kunda endi mana ochilyapti. Bizda dermatologlar bo'lgan. Ular masalan yuzdagi husnbuzarlar bilan shug'ullangan, qandaydir bir toshmalar bilan, lekin kosmetologiya bu ko'proq estetika bilan bog'liq narsa. No, meditsinskiy образованиесiz bu narsa mumkin emas deb men shunaqa deb o'ylayman. Tushunaman. Va siz o'qigan oliy ma'lumotingiz? Xudo xolasa o'qiganman, tugatganman, kandidat medmanman. Shu medinstitutni bitirganman. Qaysi yo'nalish bo'yicha endi o'qish kerak kosmetolog bo'lish uchun? Kosmetologiyani bitirish uchun bizda yo'q, yoki imminda o'sha kosmetologiya degan yo'nalish bormi? Yo'q, unaqa yo'nalish o'zi yo'q. Yo'q-a? Yo'q. Buni attan-battan o'rganib, xolatda qovarish kerak-ku. Частный школаларда borib o'rganish mumkin. Bizda ko'proq dermatologiya rivojlangan. Endi hozir mana chet el bilan institutlar ochiladi, kafedralar ochiladi, deyapti. Nu, hali eshitmadik, ko'rmadik. Uni kafedralarni hali ochilmagan. Qaraymi, kosmetologiyani mana siz o'rgangansiz, to'g'rimi? Men oliy ma'lumotliman deyapsiz, to'g'rimi? Qanaqa bir ayollarimiz uchun, qizlarimiz uchun foydali tomoni bor, to'g'rimi? Foydali tomoni bu chiroyli qilib qo'yadi, bo'ldi, go'zal qilib qo'yadi, chiqadi, ikkita bolaga yoqadigan darajada bo'lib qoladi, shunaqa, to'g'rimi? Ana nima zarari bor buni? Hamma narsani foydasi borki, zarari ham bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun havodan nafas olamiz. Buni foydasi bor, chunki biz havodan nafas olamiz, o'pkamizga kislorod yetib boradi. A buni zarari ham bor. Chunki havo tarkibida bilasiz, azot bor, karbon angidrid bor, turli xil bundan tashqari zararli gazlar bor, to'g'rimi? Zarari bor-da, foydali narsani ham zarari bor. A kosmetologiyani nima zarari bor? Birinchi foydasi. Yo'q, zarari haqida gaplashaylik, foydasini bilamiz. Foydasini ko'chada ko'ryapsiz. Kosmetologiyani bitta zarari bu individual podxod. Patsientni o'zini ruhiy sog'lig'i joyida bo'lsa, kosmetologiyani zarari yo'q. Agar patsientni ruhiy holati qandaydir bir atkloneniyalar bo'lsa, nestabil holatlar. Конечно, mana bunday katta-katta lablar, oshirilgan formalar bu kosmetologning fantaziyasi bo'lmaydi, ko'proq bu patsient xohishi bo'yicha bo'ladi. Shuning uchun
kosmetologiya o'zi faqat yaxshilik olib keladi. Chunki kosmetologiyaning orqasida hozirgi kunda juda ham yomon bo'lgan bir 10 yilda avvalga oladigan bo'lsangiz, plastik operatsiyalar bo'lgan, yuz tortilgan, ko'zi kesilgan, kesilish holatlari, operatsiya holatlariga ayollarimiz juda ham bir 20-25 yilga borishi sekinlashgan. Shuning uchun hozir mana 50 yoshli ayollar ham bemalol kosmetologdan muolajalardan foydalanib, chiroyli, yosh, go'zal, tabiiy ko'rinishi mumkin. Operatsiyalarni oldini oladi. Foydasi shu, zarari bu patient o'ziga bog'liq. O'zining fantaziyasiga bog'liq. Juda ham bir endi mana shu gapingizdan kelib chiqqan holda jiddiyroq savol bermoqchiman. Endi masalan, hamma insonni ham Xudo yaratadi o'ziga xos tashqi ko'rinish bilan. O'sha surat beradi. Lekin mana shuni kimdirlar kosmetologiya orqali o'zgartirishga harakat qiladi. Umuman olganda o'sha sun'iy go'zallikka ega bo'lish yoki o'zini tashqi ko'rinishini o'zgartirish bu diniy tomondan gunoh ish emasmi? Bu mavzu juda ham chuqur. Endi men fatvo chiqara olmayman, konechno, men o'zimni fikrimni bildirishim mumkin. Birinchi navbatda kosmetologiya ayollarda sun'iy go'zallik deganimda ko'p erkaklar, ko'p inson o'zi xirurgiya bilan kosmetologiyani farqiga uncha bormagani hisobidan bu savol keladi. Mana tomoshabinlarimizga ham qiziq shuni ham bir farqli tomonlarini aytsangiz, hozirgi kunda kosmetologiyada tabiiy narsalardan bu gialuron kislotadan ko'proq foydalanadi. Nit va shu yengil narsalardan foydalanadiki, insonni preobrajeniyasi unaqa kuchli bo'lmaydi. Kuchli odam o'zgarib ketyapti, bizda shu yerda xirurgichki mishatisi bo'ladi. Kosmetologiya go'zallikni saqlab qolish uchun ko'proq. Bugungi holatda mana siz shu kunda tabiiy holatingizni saqlab qolish, sizni yuzingizni o'zgartirib yuboradigan bo'lsa, bu ko'proq plastik operatsiyaga kiradi. Bu boshqa soha. Bu boshqa soha. Bu umuman boshqa soha. I din taraflama qaraydigan bo'lsa, bu ko'proq yana ta'kidlab o'taman. Masalan, kim nima niyatda keladi? Shunga ham bog'liq. Patient yaxshi niyatda oilasi uchun, farzandlari uchun, xo'jayini uchun buni saqlab qolaman oilamni, mana chiroyli bo'lsa, oilam baquvvat bo'ladi deb kelsa, конечно, bu juda ham to'g'ri. Agar ya yomon niyatda kelsa, endi biz unga qarshilik qila olmaymiz, o'zini niyatiga bog'liq. Ha, hozir endi savolga aylantirib, bir narsalar qilib javob bermoqchi bo'lib, yumoqchi bo'ldingiz o'zingizni, lekin men to'g'risini aytsam, qoniqmadim javobda. Siz konkret javob bering. Haqiqatda Xudo bergan husnni o'zgartirish, unga teginish gunoh. Siz nimaga shu ishga qo'l urgansiz? Biz husnni o'zgartirmaymiz. Biz tabiiylikni saqlab qolamiz, xolos. Biz plastik kirurgiya bilan shug'ullanmaymiz. Siz, u ikki xil narsa. Hurmatli tomoshabin, kosmetologlar ishimasa, to'g'rimi? Yo'q. Hurmatli tomoshabinlar, demak, biz bu narsani farqiga borib olishimiz kerak ekan. Plastik operatsiya bilan kosmetologiyani farqi boshqa narsa ekan. Kosmetologiyani gunoh joyi yo'q ekan. Plastik operatsiyani gunohligi bor ekan, to'g'rimi? Yo, biz fatvo chiqara olmaymiz. Biz o'zimizni fikrimizni berishimiz mumkin xolos. Demak, to'g'ri tushungan bo'lsang, bu kosmetologiya o'sha odamni nima deydi? Masalan, tishingiz ham har xil yuvasiz, to'g'rimi? Tishingizni yuvasiz yoki masalan, tirnog'ingizni olasiz, xuddi bu ham nima deydi? O'sha yuz zararlangan yuzni ozgina nima deydi? Muolaja qilib, uni nima deydi? Davolash qaysidir ma'noda, to'g'ri? Birinchi navbatda bizga mana bugungi kunda kelishadi. Chistka, yuzni tozalash, uy sharoitida buni qilish iloji yo'q. Poralar yopiq bo'ladi, poralarni ochish uchun maxsus preparatlar kerak. Yuz chistkasi bu birinchi navbatda o'zi musulmonchilikda tozalik. Musulmonchilik o'zi ham tozalikdan boshlanadi. Chistka uy sharoitida juda qiyin. Birinchidan, ikkinchidan o'zi tabiatan jirni koja bo'ladi. Yog'li yuz bo'lsa insonda u vrachlarsiz, kosmetologsiz, u yuzidagi chiqadigan husnbuzarlar u odamga juda ham katta diskomfort beradi. U ko'chada yashashiga ham xalaqit beradi. Masalan, hozirgi kunda bironta bir ishga joylashaman desa ham, biron bir joyga boraman desa ham, yuziga toshma toshgan odamni kim ishga oladi? Masalan, fast foodga ham olmaydi, ofitsiant qilib olmaydi ularga, bu katta problema. Oddiy misol. Shuning uchun birinchi navbatda lichebni, keyinchalik biz qo'limizdan kelgancha shu podderживающий terapiya beramiz. To'g'ri, o'zi aslida o'ziga qarab yurish ham, o'zi chiroyli kiyinib, pokiza yurish ham eski davrlardan sunnat hisoblanadi. Endi yana ham jiddiylashamiz. Mana siz aytayapsiz, plastik operatsiya boshqa narsa, kosmetologiya boshqa narsa. Kosmetologiya u Xudo bergan husnni o'zgartirib yuborishga qodir emas, deyapti, to'g'rimi? Biz doim klientlarimiz bilan shu narsa bo'ladi. Kelish. Yo, qodirmi, qodir emas? Yo, qodir emaski. Xo'p, endi shoshmay turing. Endi aylantir. Atnasitsiya. Yo, mana aylantirar ekan. Yo, voy. Qara, endi yana ham chuqurlashamiz.
O'zbek estradasida hammani tanis, to'g'rimi? Ko'zga ko'ringanlar, deyarli ayol xonandalar, ayol xonandalar tanis. Mana hozir men misol uchun shaxsan farqlay olmasdim. Siz farqlay oladigan odam ekansiz. Qaysi o'zbek san'atkorimiz imonni o'sha plastik operatsiya qilgan, qaysi biri kosmetologiya bilan shug'ullanib yuradi, qani? Ular o'zlari har safar chiqishganda tan oladigani bor, tan olmaydigani bor. Ular o'zlari. Qani bir tan oldiraylik o'shlar. Yo'q, men birona. Buni oq qora qilib aytishga. Yo'q, qora emas. Men bilish kerak-ku, hamma bilishga haqqi bor, to'g'rimi? Bordir, lekin men ularni ayta olmayman. Kim shug'ullanayapti? Tomoshabinlarimiz bilish kerak-ku, mana kim? Yo'q. Ayting, mana shunda shu alomatlar bor deb ayting, bo'ldi. Yo'q, endi bu odamingda. Yo'q, gapingda shunda emas. To'g'risi balkim boshqa to'g'risi o'zbek estradasidan 2-3 ta yaxshi ko'rgan qo'shiqchilarni boshqasini tanimayman. Kimni nazarda tutayotganingiz ham tushunmayapman. A tak в целом oladigan bo'lsa, balkim chet el zvezdalaridan so'rasangiz, on miravoy. Balkim bir bilishingiz mumkin. Bilishim mumkin. O'zbek estradasida xullas bor. Kimligini ayta olmaysiz, lekin bor, to'g'rimi? Nima bor? O'sha o'zini tashqi ko'rinishini konkretda o'zgartirgan. Endi qo'shiqchilar, artistlar bu narsaga qo'l urishiga qandaydir tarafdan nima desam, muxlislari ham sababchi. Ularni ideal holatda ko'rgisi keladi. Ideal holatda bo'lishni xohlaydi, shuning uchun qandaydir nuqsonlari bo'lsa, ular gapingiz to'g'ri, endi muxlislar talab qilar ekanda, o'zini o'zgartirib boraversa, ertaga muxlislar umuman boshqa narsani, kal masalan Munisa Rizayevani kal holatda bo'lishini muxlislar yoqtiradi. Endi bular yoqtirar ekan deb sochini olib tashlash kerakmi? Endi ergashib ularga. Muxlislar zavqqa. Muxlislar opam Rossiya ham yaxshi ko'raman. Ular nima qilsa, haqiqat, ular nima qilsa biz uchun to'g'ri deb qabul qilaman. Tomoshabinlarga ergashib ketish menimcha to'g'ri emas. Baribir nima deydi tomoshabinlar? Ayrim qismigina nazarimda uni tashqi ko'rinishiga muxlislik qiladi, lekin asosiy tomoshabinlar, asosiy muxlislar baribir ijodkori san'atiga muxlis bo'ladi. Aynan bu tashqi ko'rinish yoki nimagadir ergashib ketish noto'g'ri. Bo'lmasa sizga bitta savol. Munisa Rizayeva sizga xunuk tuyuladimi? Yo'q, men ularni xunuk deyman. Munisa Rizayevani misol. Ya, siz noto'g'risiz. Imonda Munisa Rizayevani biz misol tariqasida keltirdik. Chunki hozir yorqin estradani yorqin yulduzlaridan biri Munisa Rizayevada. Chunki hali o'zbek estradasi hali kimidi, qaysi edi deb o'ylab o'tirgandan ko'ra yaltaydi birinchi keladigani misol uchun Munisa Rizayeva, Shahzoda, Rayhon shunaqa etakzali keladi. Mana u erkak xonandalar Ulug'bek Rahmatullayev, Shohruxxon, Shohjahon, misol uchun Jahongir Otajonov, ustozlar akalar kelaveradi. Xayolga bir misol tariqasida nimanidir misol, mana misol uchun mana u kovlarni tasavvur qilinglar deb gapirmaymiz-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Sizlar shoshga harakat qilmaysiz. Keling, endi. Havo opa siz bilan, ya'ni o'sha kosmetolog bilan suhbat qilishimiz. Aka, Havo opa deyish g'alati bo'lar ekan, lekin. Havo opa. Bizni to'liq Havo degan ism yo'qligi uchun qandaydir hatto bir boshqacha eshitilib ketdi. Yevropa bilan o'zbek, yo. Havo jon eshitganman, Havo xon eshitganman, Havo opa. Havo jon. Endi to'g'ri sizga nima deb murojaat qilishni bilmayapman hozir. Havo opa deya qolaman. Havo opa. O'sha siz bilan, ya'ni kosmetolog bilan suhbat qurishimiz haqida internetga e'lon joylashtirdik. Masalan, o'sha kuzatuvchilarimiz sizlarga kosmetologiya bilan bog'liq qanaqa mavzular, qanaqa savollar qiziq, bizga savolinglarni jo'natinglar, biz kosmetologimizga, ya'ni mutaxassisga u savolni beramiz deb murojaat qildik. Juda ham ko'p kuzatuvchilarimiz umuman hayotda mana eng ko'p beriladigan savollardan biri, mana shu o'smir yoshda hammada deyarli paydo bo'ladigan husnbuzar, ugri deyishadi. Mana shuni paydo bo'lish sababi va buni qanday yo'qotsa bo'ladi. Juda ham bu nima deydi, ko'pchilikka qiziq bo'lgan keng mavzu. Mana biz yana ham chuqurlashtirsam mayli, Sardor aka, qishloq sharoitida ham, misol uchun men o'zim qishloqda katta bo'lganman, qishloq sharoitida ham mamlakat kosmetologlar rivojlanmaganda hali to'g'risini aytish kerakda, mana shu uy sharoitida immunni qanaqa qilib yo'qotsa bo'ladi? Sardor akaning savoli. O'sha mavjud narsalardan foydalangan holatda qanaqadir tabiiy sharoitda, to'g'rimi? Ugri temasi bu juda ham haqiqatda ham aktual, ham juda ham bir ko'p tarqalgan mavzu desam bo'ladi. Ugri endi birinchi navbatda bu yeyishimiz. Bu mana ichayotgan kolamiz, shirinliklarimiz, chipsi, semichka uni qishloqda ko'proq eng ko'p mayli semichka chaqamiz bekatchilikdan. Yeyishdan bo'ladi. Eng asosiy napisni tiyish kerak. Qo'shi жирный bo'ladi, da, но birinchi o'chirdi. Shuning uchun qishloq sharoitida eng osoni meva-chevalar yeyish. Eshitinglar, napisni tiyish kerak. Конечно. И
eng oson doimo aytaman, ramashka bor, damlab ichish kerak. Ichkaridan shlaklarni yuvish kerak, ichkarini yuvib tozalamaguncha kosmetolog qancha muolaja qilsa ham bu narsa ketmaydi. Ozgina patient o'zi ham yordam berish kerak bo'ladi. Demak, har tashqi o'sha joyga nimadirlar surgandan ko'ra ichki organizmlardan ham kimdadir shirinlikka toshadi, kimdadir achchiqqa toshadi, kimdir yellik, masalan, yong'oq bir bodomcha hammada ham odam o'zini organizmini sal bilish kerakda, o'zi ham e'tibor berish kerak. To'xta, yong'oq yesam toshyapti. Yong'oq yemasam yaxshi yuraman. Endi yeyish ham kerak-ku, foydasi bor ularni. Yo'q, me'yorda yesang hech qanday foyda yo'q. Me'yorda yesang. Qara, znacht hech qanaqa dori-darmon qilish kerak emas, faqat nafsni tiyish kerak, to'g'rimi? Eng qandaydir bir ichaklarni yuvadigan bir muolajalar, aktivirovni ugl borib chekkada mana endi aytmoqchi edim. 1000 so'm, 2000 so'm turadi. Qanaqa, uni ko'p ichish kerak, 6-7 ta ichish kerak. Kilosiga 10 ta tabletkadan. 60 kilo odam bo'lsa 6 ta tabletka kuniga 10-15 kun. Mana ichaklarni tozalaydi. Ha, opa, hozir siz aytgan narsa ko'proq nima deydi, o'sha ugri chiqishini oldini olish uchun bo'ldi. Masalan, tasavvur qiling, ugri chiqib bo'ldi, endi iloji yo'q. Yesa ham yemasa ham chiqib bo'ldi, yuzida turibdi bejalar. Mana shuni qanaqa yo'qotsa bo'ladi? U uchun shu haqda ko'proq gapirsangiz, men qanday tezroq yo'qotib, uy sharoit. Nima surish kerak yoki nima surish kerak emas? Nima surish kerak? Ketchup surish kerak emas. Mayonez surish kerak emas. Bunaqa juda ko'p savollar keladi. Yuzimga shunaqa mayonez surtib oldim. Tochna bu narsa yordam bermaydi. Endi uy sharoitida eng bo'lishi mumkin bo'lgan narsa endi qanday desam, qattiqdan boshqa siz zarar. Qattiqdan boshqa qattiqda yo'yiladi. Qo'yoqdan ham yor yashib ketadi. Qo'yoq va yo'yoq bo'lmaydi. Qattiq bu qo'yoq 2. Sinig'an bor kesa. Smetana, olivye, ketchuplar, anaqa mayonezlar to'g'ri keladi. Tabiiy narsa emas, to'g'rimi? Ha va opa. Men anaqa o'zingiz xohlagan meniki u ha va opa. Ha va kerak. Qarang, mana men misol uchun yoshligimda mana siz aytgan mana yong'oq, mana shu chaqchuq narsalarga umuman qiziqmayman. Anda bu mash yoqmaydi, yoqmayman. Endi organizm talab qilgan narsani yesin. Men yemaganman, lekin ugri chiqqan. Nimaga? Men hozir aytib o'tdik, yo'q, men hozir aytib o'tdim. Kimda yong'oqqa, kimda achchiqqa, kimda shiringa? Yo, achchiqni, shirinni yemaganman. Nimadir javob kutyapsiz? Nimadir javob kutyapsiz? Hozirgi ko'p yozib bering, o'qib beraman. Hozirgi ko'p yoshlarimiz shu narsa deb o'ylaydi, mana mash narsa to'g'rimi yo noto'g'rimi? Mana 16 yoshda voyaga yetadi-yu, mana 18, 19, 20 yoshlarda voyaga yetadi, mana o'sha uylanish paytiga keladi, to'g'rimi? O'sha qaysi o'tish davri hisoblanadi? O'sha davrda yo'q, nafs kuchlilik qiladi. Yo'q, nimadandir ugri ko'p chiqadi. Aynan o'sha yoshda ko'p chiqadi. Yo'q, gormonallik. Ha, vot, vot ana. Ko'pchilik aytadi, "A, uylansang yo'qolib ketadi" dedi. Shu to'g'rimi? Uylansa yo'qolib ketadi. Yo'q, to'ppa to'g'ri. Qishloqdagilarga uylaninglar. Ugri yoqasi uchun. Masalan, men hech ko'rmaganman, bir 50 yoshli odamlar ugri chiqib ketyapti yuzimga deganini. Chunki uylangan. Lekin xohlagan narsani yeydi o'shalar. Yong'oq ham yeydi, boshqa ham yeydi. Biz ko'ramiz, 50 yoshda ham kelishadi. Bo'ladi bu narsa. Bo'ladi. Ko'p mahalda 50 yoshda ham uylanmaganlar bormi? Agarda bugungi kunda Xudo xolasa bolalarimiz esli bo'lib, to'ygacha chiroyli bo'lib yurgan bo'lsa, to'ydan keyin o'tib ketadi. To'ygacha chiroyli nafsini har tomonlama yig'ib ishtib o'zi yurgan bo'lsa, qaysi to'ydan keyin o'tib ketadi. Gormonalni fon ham yuzga ugri toshishga, конечно, o'zining hissasini qo'shadi va agar balog'at yoshini o'tgandan keyin kamayishni boshlaydi. Xullas, yana disbalans gormonlar o'ynayotgan mahalga to'g'ri kelganda, xullas baxt chiqarganda Sardor aka, u yong'oq yemay, gormonal o'zgarishga o'zini bosib, unaqa narsani nikakda hozir, uning uchun toqqa chiqib ketib, jim o'tirish kerak, o'zini baylab oldi. Keyin shu ugrini ukasi ham borda, masalan, ugri xop chiqadi. Yana o'sha ko'pchilikda bo'ladigan narsa ugri emasda, shu yuzda qora dog'chalar bo'ladi. Qoziqcha deydi kimdirlar, kimdir yog' deydi. Hozir ko'rsatuvimiz tugaguncha yana bir 5 marta ushlasangiz, yuzingizga kechkasi kosmetolog yordam beradi. Birinchi navbatda gigiyena, qo'l bilan, kir qo'l bilan, endi telefon ushlayapsiz, shu kir yuzni ushlab bo'lmaydi. Hozir siz qayta-qayta yuzingizni ushlayapsiz. Bu kir emas. Hozir ayni pandemiya sharoitida telefonlarimizni dezinfeksiya qilib yuribmiz, hamma buyumlarimizni. Bu toza demoqchiman. Endi biz nima desak ham, uy sharoitida chistka qilish qiyinroq, shuning uchun balkim shu sababli ham kosmetologlarga talab oshib, kosmetologlar mana kundan kunga soni ko'paysa ko'payapti, viloyatlarda ham juda ham grammatni juda ham o'qimishli kosmetologlar bor. Shuning uchun talab davr talabi bo'lsa kerak, shu chiroyli pokiza yurish. Ha, ugri ozgina chiqadi-yu. Na siqib, qonatib,
o'yib, shunaqa qilib yuradigan yoshlar ko'pdi. U yana chiqaradi, u yoniga chiqib tegib qoladi suv, yana chiqishiga sabab bo'ladi. Ko'proq manaqa bo'ladi, qarang. Keyin yuzi o'sha joy chuqur bo'lib qoladi, shunaqa. Chandiq bo'lib qoladi. Rubet bo'ladi, qarang. O'shani boshini aytib bering. Yuziga 7-chi chiqqanda bu vaspaleniya prizniki. Vaspaleniyani 5ta o'zi prizniki bo'ladi, shu qizarish, og'riq berish, qon bilan chiqarib yorganda qon bilan yiring oxirgacha chiqib ketmaydi. Biz mana kosmetologga kelsa oxirgacha chiqaramiz, uni piling qandaydir maskal bilan bosamiz. U sharoitida ustki qismini chiqaradi, yana tayida infeksiya qolib ketadi. Infeksiyaga qarshi yana organizm kurashib, yana leukotitlar jo'natadi, yana u yerda vaspalitsiya protsessi boshlanadi, undan ham kattalashib ketadi. Kecha kichikroq bo'lsa, bugun undan ham katta, chunki problema miyada o'sha ketadi, yana bor. Bor, davolar bor, qara deydi. Shuning uchun uy sharoitida biz tavsiya bermaymiz bu narsadan chiqarishga, chunki patsientlar ko'rmaydi, qatida vaspaleniya bor, qatida ugri bor, nimani tegish, nimani tegish kerak emasligini bilmaydi. Shuning uchun kosmetolog. Menda tushunarli, katta asosiy bir doza mavzuni uyimizga o'tishimiz lozim, kichkinagina savolcha tug'ilib qoldi yana menda. Menda kichkina savolchalar bor. Mana yuz bilan bog'liq muolajalar, boshqalar kosmetologiya dedik. Yana bitta mavzu bor, yana bitta anaqa, nima deydi bu? Endi men to'g'risi bilmayman, kosmetologiyaga kiradimi yoki yo'q. Soch bilan bog'liq, soch to'kilishi va hokazo bu kosmetologiyaga aloqador narsami, umuman boshqa sohami? Kosmetologiya aloqador bo'lsa kerak, dermatologiya bu teridan chiqadi-ku. Soch to'kilishi. To'g'rimi opa? Dolzarb muammolardan bittasi. Soch to'kilishi muammosi bu birinchi navbatda o'zi endokrinologiyaga taqaladi, gormonlar bilan bog'liq bo'ladi. Agar gormonlar bilan bog'liq bo'lmasdan, gormonal hech qanday o'zgarishsiz soch to'kilayotgan bo'lsa, dalshi sababini bilish kerak. Bitta sababli emas, kimdadir visoki davleniyani hisobiga qon aylanishi buzilib, tomirlar qisqargani hisobiga soch to'kilishi mumkin. Ularga gormon berganingiz bilan, gormon ichirib, vitamin ichirganingiz bilan hojat yo'q, ularni davleniyasini to'g'irlash kerak. Miyada mayda mikrotsirkulyatsiya, qon aylanishni yaxshilash kerak. Sababini bilmaguncha biz bilmaymiz. Bu bizning patsientim, endokrinolog patsientim yoki uje soch chiqmaydi, uje peresadkaga jo'natishimiz kerak. Shuning uchun obязательно vrachga kelganda, kosmetologga patsient kelganda anamnez yig'iladi. Nima sababdan to'kilyapti? Qachon to'kilyapti? Irsizda bormi? Masalan, ko'proq erkak kishining sochi ona tarafdan to'kiladi. Tog'alariga o'xshaydi. Tog'alarida tepakarlik bo'lsa, конечно, bu narsa irsga beriladi. Shuning uchun hech qachon chochingiz to'kilyapti, mana sizga kichkina deyilmaydi. Sababini o'rganib, keyin bir to'xtamay kelinadi. Shunda ham bir har tomonlama. Sizlarga ham demak, o'sha soch to'kilishi muammosi bilan kelishadi. Kelishadi. Chunki hozirgi kunda kosmetologiyada faktor rosti degan komponent bilan preparatlar bor. Mezoterapiya o'tkazamiz soqol, soch o'stirish uchun. Lekin shunga potrebnost bo'lgandagina bu masalan gormonalli bo'lsa, siz uni qo'llamaysiz. U gormonalli fondni to'g'irlamasdan ukol pechkis qilganingizdan to'g'ri yo'q. Sababini bilib, shu yo'q, sababini davolaydik. Mana endi to'kilgan joyda o'stirish kerak degan holatda mezoterapiyada soch ukollari, soqol o'stirish ukollari bor. Xavapa, qarang, hozir Instagramga kecha e'lon berganman. Mana siz ham ko'rishingiz mumkin, mana tomoshabinlar ham ko'rish mumkin. Shu e'lonlarda e'londa savollaringiz bo'lsa kosmetologga deb yozganman, javob savollarni yozishgan. Hozir o'qib ketaman. O'zingizga ma'qulga javob berasiz. Chunki bu yerda ko'p savollar bir xil va umuman aloqasi bo'lmagan savollar ham bor. Tushunarli? Sizni to'xtataman, javob beraman. To'xtamaysiz. Xolasiz o'zingizga qaniga, siz eshitib olib, keyin bittasi. O'zingizga yoqqaniga javob bering. Xolasiz jahlingiz chiqqanini to'xtatib savol. Men jahlim chiqdi deng. Qarshi. Ana ketdi, xo'p. Nimaga kerak shularni qo'yib? Fu, jirkanch. XXXX. Tabiiy go'zallikka hech narsa yetmaydi baribir. Bunga javob berdik nariyoda. Sun'iy go'zallik bu vaqtincha, pulli tugaguncha deb o'ylayman. Botoks bu soxtalik, tabiiylikka hech nima yetmaydi. Bunda o'tdik. Kosmetologiya bu ahmoqlik. O'zbek ayollariga kosmetika shart emas, u sizdan go'zaldirlar. Qo'shilamiz, ha? Tabiiy go'zallik hech narsa yetmaydi, shariatda ham mumkin emas bunaqa narsalar. Bunga ham to'xtaldik-ku. To'xtaldik. Odam hech qachon o'z ko'rinishidan uyalmaslik kerak, chunki uni Alloh yaratgan, qo'shilasizmi? Xazan degan mana boshqa yozadigan bolalarga hayronman-da, ko'chada chotki chiroyli qizni ko'rib qolsa, yaxshi qiz, tudem-tudem, xunuroq qizni ko'rib qolsa gap otmaydi, nimaga unaqa? O'ziga odam birinchi bunaqa savollar berib ko'rish kerak deb o'ylayman.
Masiz tarafı zamanışı basmıyor musun? Yok, gel bu arada ki bitti. Ben demez, kosmetoloji demez. Prosto adamların hakikaten ongide çünkü buna kadar size yazış mümkün. Lekin adi bir bana ülenişiz için savçılıkke bargende oğul ballarını uzunluğunu zemiçenyeleri. Boydan tartıp, közü geçe, razrezi geçe, kaşını kalınlığı geçe mesela baha verildi. Huni geyken, aşk kızı ülenemen dediğim buranın da balanı görüyor musunuz? Huni geyken, aşk kızı ülenemen demedi. Boyu memnun'a kıyken, karnı memnun'a kıyken, Mehmet'e de halı barıyken, ozu yaşıyken, halı barıyken, közü kıyışırak iken, ballarımızdan talep aşıp gelirken, kızlara mecbur edip yürüşken de kosmetologla gelip, çünkü erkeklerle olsam, oturup alıp kritik kıladım. Misal için, hazır ki günde, hazır ki günde zaman aylanıp, ayollar savçılıkta varsa erkekke, erkeğine varadı kosmetologa, ayollarımız baka verse misal için. Doğru mu? Ayollarımızda baka verse. Bu maddi bu bala desem. Demek eşit koyuyorlar demek. Agar ayollar erkeklerge sovçilikke borganda erkeklere kosmetologga borardı diye. Ne baro da erkekler kosmetologda patientiga klientiga aylangan bo'lardi. Xabar olmaysiz, mana shu sekundida siz rosa borlar so'kyapti hozir. Tak, davom etamiz. Odam hech qachon buni o'qidim. Dabdala. Xo'p. Assalomu alaykum. Alloh yaratgan xilqatni o'zgartirish katta gunoh. Armonim yozibdilar. Yomon. Botox. Nima chiroyli qizlarni xunuk qilish bilan shug'ullanasiz? Aha. Nima deysunga? Birinchi navbatda bu yozgan odamni avtorni o'zini ko'rish kerak va shundan kelib chiqib savol mantiqan qayerdan kelib chiqayotganini bilishimiz kerak o'zi. Ani haqiqiy asl savolni tayyor etish kerak. Instagramda nota avtor ko'rib olmaydi, avtor o'zi bilan yozadi. Shuni kirib ko'rasiz masalan ayrim paytlarda negatif komentlar kelib qoladi, kirib ko'rsangiz uni na bir rasmi bo'ladi, na bir tayinli ismi bo'ladi u yerda, bironta hech qanaqa post ham qo'ymay, u notayin, betayin. A, betayin, notayin yo'q odamga nima qilasiz javob berib? Xullas. Nima qilasiz? Energiyangizni sarf qilib e'tibor bermang. Xullas, aksariyat xuddi shunga o'xshagan savollar. Hammasi negativ. Yo, negativ. Mana hozir uje negativlarga ham ancha-muncha javob oldik deb o'ylayman. Endi hamma o'zi uchun xulosa chiqarib oladi. Men shaxsan o'zim uchun xulosa chiqarib oldim. Endi va. Hozirgi bugungi kundagi eng dolzarb mavzulardan biri va bugungi suhbatimizni eng kulminatsion nuqtasi bu Botox. Bakılaşkanı kapta aldı. Bana şu mavzu nazarında boyagi ayrım. Siz bergen cevaplar izleyen yuvupki tabi uzgartır var. Mesela siz ayettiniz boya taşkı korunuşunu uzgartır mıydı kasmet o? Uzgartır karşı çıkardı. Lakin Botox bu uzgartır yaptık. Aynen ben şu Botox mavzusu gibi yaptım. Hoş. Botox. Deb nimani nazarda tutyapsiz? Shuni biz uni to'g'risini ayting. Nima? Yo, shoshmang. Men bitta gap eshitdim. Botox so'zining ma'nosi nima o'zi? Ha. Hamma botox deydi, to'g'rimi? Nima o'zi u botox? Shishirish falon tilidan olingan bo'lib shishirish. Shunaqa ma'nosi kim bu? Aka, botox boshqa narsa. Yo'q, men bilmayman. Botox bu ajinlarga qarshi ukol. Botox bu so'zi просто preparat nazvaniyasi. O'z asl tarkibi botulotoksin A tipidagi hisoblanadi. Bu lab hech qanaqa aloqasi yo'q. Uni faqat ajinlarni ketkizish uchun ishlatiladi. Botox so'zi bu prosta mana Coca-Cola degandaqa bitta preparatdi. Ha, bu dorining nomi. Dorining nomi. Va bizkilar botoks deb ma'lum tushunadi. Botoks deb. Yo'q, uni kichkinaroq bo'lib qoldi, ya'ni katta. Dalingsiz ko'rdi. Ya, botoksni lab ishirishga umuman aloqasi yo'q deshigan to'g'ri bo'ladi. Agar lab ishirish muolajasini aytgan bo'lsangiz, endi savolni boshqacha bering. Keling, bundoq qilaylik. Lab ishirish emas, endi sal noqulayroq, lekin boshqa joylarni ham ishirish, masalan, kerak bo'yalmas yonoqlarini kimdirlar yonog'ini ishiradi, iyaklarini ham, lablarini, ko'zlar qanaqa bo'l, tabiiy go'zallikni o'zgartirish. Bu yuzdan ham kerak bo'lsa boshqa joylarga ham boshqa yuzlarni ham ishirishga doir bir qancha holatlar. Sizga savolimiz shu Botox. Siz o'zingiz ham Botox qilib shug'ullanib turasizmi? Va mana shu nima deydi? Ko'pchilik bu narsani qora deydi. Masalan, aynan erkak kishilar, masalan, o'sha Botox qilingan qizlarni
Belki kızlar özleri yakışık görünemem de boylar, lakin botoks kılıngan kızları yoktırmaydı erkekler. Labi şirilgan. Labi şirilgan. Endi termin bu halk içindeki termin. Yok, siz men hozir botoks qilaman deb gapirsam ertaga kosmetologga talab qo'yadi, dermatologga talab qo'yadi. Siz botoks qilinglar. Biz o'zimizni dehqonchilik tilida gapiramiz. Labga botoks qilsang, labingiz tashab oladi, nabir bo'shashib, lab topa olmay qolasiz, lupa bilan ham lab qidira olmaysiz, bo'shashib qoladi. Şey ketadi mana. Bu pabla bu pabla lab to'xtab yursa nima qilib tasavvur. Shuning uchun lab ishlashga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ham avjiga oldi. Avjiga oldi, lekin hozirgi kunda kosmetologiya juda ham nima uchun tabiiy deyapman? Mana sizlar sun'iy degan sariylar, men tabiiy deyapman. Bugungi kunda ishlatiladigan preparatlar gialuronka asosida hisoblanadi. Avvallar, даже 10 yil, 5 yil buyog'da silikon qo'yilgan. O'sha silikonlar juda ham natural, mana kecha Instagramga qo'ygan rasmimizda как раз-таки botox emas, silikon. 10 yil burungi shu ishlatilgan metod, u qizning rasmida silikon, u iskustvenniy mana baklashkaga o'xshagan, plastmassaga o'xshagan yumshoqroq narsa, u boshqa narsa. Uni plastik xirurglar qiladi. Biz gialuronka bilan ishlaymiz. Gialuronka nima qiladi? Yuzimiz qachon qaridi o'zi? Yuzimizda suv miqdori kamayib ketayotganda. Shu biz labga mana siz aytgan yanoqlarga, mamutga beradigan preparatlarimiz gialuronka asosida bular yuzimizni qurib qolishini, ya'ni qarishini to'xtatib turadi. Misol uchun bitta shaftolini olasiz. Shaftolini olsangiz, xolodilnikda saqlasangiz, qanday bir preparatlar bilan ushlab qolsangiz, turadi chiroyli. Lekin ajin tushib kichayib ketsa, uni hech qanaqasiga suvga botirsangiz ham, baribir ajin turshak bo'lib qoladi. Shuni oldini olish uchun biz gialuronka ishlatamiz. Odam qarib ketmasligi uchun shu ozgina labiga, ozgina yanoqlariga, ozgina podbarotkasiga ishlatamiz. Bu qarishni oldini oladi. Mazasi qochadi bunda. Shaftolini. Shaftolini na bir qochmaydi. Yangi bo'lsa qoladi. Siz qarish oldini olasiz, lekin biz o'zimiz ko'rganmiz shunaqa o'sha botoks qilingan ayrim xonandalarni qaytanga xunuk qaraydi. O'sha nima deydi, qaragan sari o'sha shirilgan lab yarashmaydi. Nafaqat xonandaga oddiy, tabiiy, endi ko'chada chiqsa xonanda bo'lmasa ham botoks qilyapsizmi? Ha, biz savol, o'zingiz botoks qilasizmi? Mana shu lab ishlasizmi? Da. Lab ishlasiz, necha pul ketadi o'shanga? Muolajagami? O'yda preparat. O'sha bitta qiz keldi, lab ichiga kiryapti, tasavvur qiling, mana kelib, o'sha siznikidagi qilish uchun necha pul ketadi? Menikida qilarmi? Preparatni narxiga bog'liq. Hozirgi kunda rinok. Hop, necha pul ketadi o'rtacha? $70 $350 $350 labini bunday qilyaptimi? Makiyaj qopog'i tiqolsa ham bo'ladi, ichiga to'g'rimi? Og'ir versiz qo'yib oladi. Qarang, mana lab ishiryapti. Bu jiddiy tema-da, jiddiy gaplashaylik qani. Lab ishirilyapti. Sun'iy qomat chiqarilyapti. To'g'rimi? Yonbosh, ko'krak qismlari, yanoqlar, mana shu yanoqlarni ishib qolgan joylarni kirgizib yuboryapti, to'g'rimi? Mana shunaqa narsalar qilyapsizlar sizlar, kosmetologlar, iymanda. Boshida aytgan gapingizda biz husnni o'zgartirmaymiz. Biz shundayligicha qilamiz deb o'zingizdan spa yasadingiz. A endi bu narsaga nima deysiz? Men sizga javob beraman, shunday bitta ozg'ingina, hech qanaqa qomati yo'q, kirib sizga bir oy qatnasa, vashi ot bo'lib chiqib ketadi. A bu husnni o'zgartirish emasmi? Ko'proq u narsadan yana bir marta to'xtalib. Faqat aylantirmangda, aylantirmanglar. Yo'q, xirurg emas. Yo'q, nimaga xirurg? Mana labi yo'q qiz kelyapti, labini ishirib chiqib ketyapti siz oldingizdan. Orqasi yo'q qiz kelyapti, orqasi juda ishirib katta qilib chiqib ketyapti. Xo'p, savol. Bu savol, bu konkretni savol. Avvalgi gapingizga shu bir-biriga uje stretch keldingiz. Qarang. Odamni boshida aytgan savolingizga javob berdim. O'zini didiga bog'liq. Masalan biz yo'q, did haqida gaplashmayapmiz. Biz haqida gaplashamiz. Yo'q, odamning gunoh emasligi haqida gaplashamiz. Hozir xo'jam savolini biroz to'g'rilab bermoqchiman. Masalan, u keladigan odam nimalarni xohlamaydi? Endi o'sha nima deydi? Nima bo'lsa bo'ldi, chiroyli bo'laman degan qiz endi nimalarni qanaqa bir orzu xayolda kelasiz? Xohlagandek qilib qo'yasizmi? O'shuna xohlasa? A biz yo'q, qaysi savol shunaqa aslida, to'g'rimi? Yo'q, savol unaqa emas. Shunaqa ayammanda. Savol tushunmayapsizmi? Ochiq gapiraman. Siz aytdingiz, tabiiy go'zallikni o'zgartirish bu gunoh deb aytdik biz. Yo'q, biz aytdik. Yo'q, men aytdim. Tabiiy go'zallikni Alloh yaratgan go'zallikka teginish va uni o'zgartirish gunoh.
bu kitoblardan ham yozilgan. Kerak bo'lsa topib ko'rsatib ham bera oladigan darajada, chunki hamma joyda shu gap hozir, to'g'rimi? Sizga shu savolni berganimizda siz aytdingizki, kosmetologiya tabiiy go'zallikni o'zgartirmaydi. Просто uni parvarish qiladi, o'shandaychi ushlab qoladi dedingiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Endi savol sizning gapingizdan kelib chiqib, tabiiy go'zallikni o'zgartirmasa, botox ishirishlar qayerdan bu operatsiyadan emas? O'sha siz bitta shprestichiga olayotgan dorizni ichiga bitta haydaysizda o'zini shiqqat ishib qolyapsiz, to'g'rimi? Bu o'zgartirish bu, konkretni o'zgartirish. Men sizga aytayapman, oddiy bir ozg'ingina qiz sizni oldiga bir oy qatnasa, o'sha kerak bo'lsa 2000-3000 dollar pul sarflasa, siz ot qilib chiqaza olasiz. İloj yo'q deyapman sizga, buni qarang. Nimaga iloji yo'q? Nimaga o'zingiz olyapsiz? Nimaga hayotda ko'rishira olmaysiz? Yo'q, gapim emas. Masalan, mana qarang, ishirib qo'ya olmaysizmi lubo joyini? Mana shu ishirib qo'ya olasizmi? Bir ishqa qo'yasizmi? Yo'q, siz aytayotgan, yo'q, siz aytayotgan darajada ishlash shu. Sizlaringiz botox qilinganmi, ishirilganmi? Tabiiy. Afsus. Yolg'on gapirishni. Yolg'on gapirishni epla olmaydigan havajlar. Kosmetolog bo'lar, bo'zchi bo'zga, labingiz shirilmagan-a? Nimaga siz shirilmagansiz? Nimaga qolganlarini shirasiz? Hamma o'zingizga ravo ko'rmagan narsani birovga ravo ko'rasanmi? Ana qochboyda gapi bor-ku, ana sigirimiz kasal bo'lib qoldi, sog'ib anaqa qilib yuboraylik, kosmetolog shunga o'xshagan narsami? Hamma narsaga javob bor ekan, savollarga ne urun? Albatta hazil. Yana sizga aytayapman, hammani o'zini go'zallik ko'rinishi bo'ladi. Kimdir o'zini shundaylikcha qabul qiladi. Kimgadir mana shular katta, kimgadir shular kichkina. Bu yerda это дело вкуса. Hech kim sizga chiroyini diktovat qila olmaydi, agar siz bunga vnushaymi bo'lmasangiz. Shuning uchun har safar aytaman, patsientni o'zini qanday desam ekan, didiga ham, xohishiga ham bog'liq bo'lasiz. Endi ertaga javobgarligi ham bor. Buni siz javob berasiz unga, bilasizmi? Biz javob beradigan joylarga shakilim. Misol uchun aytyapsiz, to'g'ri, tirikchilik, shak kelib turib, buna qil, buna qilsa, shakilim meni soy var, kellerini alıp deşeyi öldürür, orası öldürür olmayı istiyor, doğru mu? Yok, siz kaçan patient, kaçan karamız, karim. O ne, doğru, klient bu praf, sivde praf değil, doğru, leken klient not doğruluğunu hemen çıkarak ki. Siz cevap değiştik, siz kemese ne kadar cevap veremez. Siz aylattı. Kosmetologiyada qandaydir bir siz aytayotgan muolajalar qilish uchun biz kerakli mutaxassislarga jo'natamiz. Ularni ko'ruvdi. Mana siz aytmoqchi, qayerlandir ishirish degan temani olayotgan bo'lsangiz, biz ular uchun labdan tashqari boshqa organlar uchun, misol uchun onkolog bor, mammolog bor, shu vrachlarga jo'natamiz. Ular patrjeniya berib, mayli, mana shu patientni sog'lig'i ko'taradi. Misol uchun, mumkin hech qanaqa bir nojo ta'sir kuzatilmaydi degan holatda pismenli holatda yozuv bilan berishgandagina biz faqat za protiv riskni hisobga olib, ular o'ylagan darajada kattalashtirish iloji bo'lsa qilinadi, iloji bo'lmasa o'sha joyda muolaja to'xtatiladi. Va men aka shoshmang, meditsinada shunaqa narsa bor, nevrozi degan narsa bor, patsientga yoqaman deb unga zarar qilib qo'yish kosmetolog. Mana aytyapsiz, u ruxsat borib o'sha siz aytgan vrachlardan ruxsat olib keladi, to'g'rimi? O'sha joyini o'zgartirishga, ishirishga sizga keladi. Ular agar sog'lig'ingizni ko'tarsa, siz ishirib qo'yasiz, to'g'rimi? U domlalardan ham ruxsat olib keladimi ertaga gunoh bo'lmasligi uchun? Ko'ngil tusisi bor bo'lib kelsin, kim ularga zapret qo'yadi? Mana shu narsani aytayapman-da. Ertaga u ishga siz ham qo'shilib qolasiz, siz ham sheriksiz, o'zingizni nargi dunyoga joylayapsizmi? Shu narsa haqida meni sizga jon kuyishtiryapman, siz deyapsiz. Rahmat sizga. Agar patsientga bu narsa qiziq bo'lsa, bemalol domlalardan borib, ulardan ham yozma ravishda. Siz ham ruxsat olib qo'yishingiz kerak-da, mana shu narsani qilyapsiz. Biz bu narsa bilan shug'ullanish uchun meditsina sohasida o'qiganmiz, bizga davlat ruxsat bergan. Kim javobgar shunga? Dinni tomonidan ayting. Bizga klatva Gippokrata deb biz meditsina sohasida ishlaganlar. Kim javobgar shu narsaga diniy tomonidan? Bo'lmasa hech kim vrachlik qilmas, hech kim ishlamasin. Savolingiz juda ham noo'rin. Men bu savolga javobni bilmayman. Hech kim bo'lmasa vrachlik qilmas, hamma uyda o'tirsin. Vrachlik qilmasin emas. Yo'q, kosmetologiya xuddi shu, masalan, vrachga bordingiz, lorga bordingiz, bir nima burningiz qishiq to'g'rilatish mumkin-ku? Lor vrach nima bilan shug'ullansa, kosmetolog ham shu bilan. Bu, значит, umuman polностью meditsinaga bo'lgan, как тош отыр. Hozir mana koronavirus bor. Misol uchun,
vaksinani ustida odamlar ishlayapti-ku. Misol uchun. Ha bo'lmasa koronavirus bordi, hamma o'lib ketaversin. O'tirib qaraylik bo'lmasa. Koronavirus boshqa tema, boshqa tema. Voy, mana bor kasallik deb hamma chappa chalib. Koronavirusni oldini olmasa odam o'ladi. Ha, u odam joyini o'zgartirmas o'lib qolishi mumkin. Yo, tushunmayapsiz. Bor ekan deb qarab turolmaysiz-ku, qandaydir bir kurashchisiz. Keling, endi menda yana bitta o'sha savolning ustiga yana bitta zarba bo'ladi sizga hozir. Mayli, o'sha qiz kirib ot bo'lib chiqib ketadi. Eng yomoni biz ko'rdik ham, eshitdik ham. Sizlarning oldingizga aynan mana shu labini ishirishga erkak kishilar ham kelar ekan. Juda ham bir mana siz oldingizga keldi, erkak kishi keldi. Siz qanday uni labini ishirib qo'yasiz? Qaysi vijdon bilan aytiling? Erkak kishi qaytarishga harakat qilmang. O'zi kelganmi birinchi savolim, ikkinchisi agar kelgan bo'lsa bu qaytarib yubormaganmiz. Qo'ying, erkak kishiga nima kerak bor bu labini ishirib? Kimga yoqmoqchi bu narsa holat bilan? O'zi kelganmi qiziqda? Yo'q. Sen o'zingni aytoring. Yo, to'g'risi kelmagan. Именно lab ishirish bo'yicha kelmagan. A, nima uchun kelgan? Soqol o'stirish. Ha, normalroq kelgan, to'g'ri. Agar bular kelmagan bo'lsa ham shu. Kelganda shu savolga munosabatlarini bilaylik. Erkak kishini ba'zi sizga kelsa nima bo'lardi? Sizga kelmagan bilan boshqa kosmetologlarga boryapti, to'g'rimi? Qanday qaraysiz mana shu masalaga? Endi meni o'zimning fikrim bu jicha nenormal hisoblanadi, chunki lekin buni ham nenormal deyishga qanday desam ekan? Voy, buni ham hozir oqlab beradilar, chiroyli. Ha, men nima qilaylik? Endi patient xohlasa nima qilish kerak? Bo'lmasa uyda o'tiraylik deydi hozir. Erkak kishi bunaqa zapros bilan keladigan bo'lsa, bu yavna psixikistingiz zarur degan qandaydir bir shubhaga borasiz. Erkak kishida bunaqa talab bo'ladigan bo'lsa, chunki erkak kishi o'z-o'zidan qandaydir bir aytadi-yu, anekdot ham bor. Chiroyli bo'lish shart emas, qarang, hali o'zi mana mashhurlarda shunaqa narsalar ham ko'payib ketdi. To'g'ri, qizlarga hali tosh otyapmiz, tosh otyapmiz. To'g'ri, erkaklarimiz ham oppoq emas. Mana shunaqa erkaklar, qiz bola sifat, ayol sifat, erkak qo'pol qilib aytganda, xezaringlar ko'payib ketdi shu kunlarda. Ochiqchasiga aytaman. O'shalarga sizni munosabatingiz qanaqa? O'shalarni shu holatga olib kelayotgan kosmetologlarga nima deysiz? Yo'q, ularga kosmetolog olib kelmaydi. U narsaga ko'proq, yana bir marta aytaman, gormonal fon o'sha bolani labini ishirib qo'ygan kosmetolog. Gormonal foni bilan psixik statusi, psixiatr shug'ullanish kerak bu narsa bilan. Bu obshtvani problemasi. Bu sizni meni problemangiz emas. Bu konkretno men kosmetolog aybdoram deya olmayman. Bu o'sha bolani qandaydir bir ruhiy otklonyeniyasi bo'ladi. Va gormonal qandaydir yoshligida женский gormoni ko'pdir. Qandaydir uni bosadigan dorilar ichmasa bu bola menda o'zimda afsus qanday desam kanaqa. Lekin siz meni tashlab chiqqan taqiq patient. Aynan o'sha sizning hamkasblaringiz shu ishni qilyapti. Bilmadik, pul uchundir balki. Ertaga sizni oldingizga kelib, masalan, bir kattaroq pul taklif qildi deylik. Masalan, sizga 1000 dollar beraman, mana shu labimni ishirib qo'ying deb keldi bir normalli odam. Mayli, unaqa Abbos Xo'ja aytgandek emas, normalli bir erkak kishi keldimi sizga? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Chunki vrachlikka o'qiganmiz, 10 yil bekor yurmaganmiz va biz psixik zdorovoy mashina bunaqa zapros bilan kelmaydi. Sizchi? Vashi yomon shu ustida ekansiz, bilasizmi? Moylantiryapti. Men sizga savol beryapman, savolingizda ishoningmi, keldimi? Bir soatdan beri gaplashyapti, birorta savolimga javob qoniqarli olganmiz. Seriyozingga, erkakchiga. Jiddiyga, aylantirmang, dangalda. Muxlislarga ham qiziq, tomoshabinga ham qiziq. Savolni dangalda ayting. Savolni dangalda aytyapman. Mana shu erkaklar o'zgartiryapti. U psixikasimi, u dog'dirmi, u jinnimi, u gormonikasi boshqami, qizlar ichida o'sganmi? Xullas, mana shu yo'lga tanladim, mana shu yo'lga kirdimmi? Keldi, mana siz oldingizga kelmayapti, boshqalarni oldiga boryapti. U psixolog qilish kerak, bu gaplardan qochilikda konkretni. Mana shularni o'zgartirishiga yordam berayotgan kosmetologlarga nima deysiz? Shu narsaga javob bering bo'ldi, boshqa aylantirmang, iltimos. Fikrimmi? Ha, fikringiz. Nima deysiz? Har bir odam o'zi bir qilishga huquqiga ega. Boshqa. Siz gapiravering, men ko'rsatdim. Sizni mustaqil Men o'ylayapman, sizning mustaqil fikringiz yo'q deb o'ylayapman. Men, конечно, boshqa gapirdim. Har bir odam nima qilish kerak? Javob turmasa. Savolga javob mana shu bo'lsa bilaman. Har bir inson o'zi hal qiladi. Savolga javob bu bo'lsa mana. Mayli, endi boriga baraka. Siz o'zingiz aslamang, ha, bu. Men o'zim bu fikrim bu. Sizning fikringiz yo'q? Men o'ylasiz, fikringiz yo'q. Har bitta. Menga bitta savol beringda. Sizni o'zingizga kapirovkaga beraman. Savol bering, любой savol bering. Maqsadingiz nima?
hozir g'ishlovdi. O'zi aslida odam yaralgandan keyin, mana maqsadingiz nima degansiz? Odam yaralgandan keyin qilayotgan ishlariga qarab qilish kerak. Misol uchun uyini supurish kerak bo'lsa, ertalab supurish kerak. Yo'q, maqsad haqida. To'g'ri javob. Endi ayollarni dunyo qarashi. Ayollarni dunyo qarashi erkaklarga to'g'ri kelmasligi mana savol javoblardan. Sizga zo'r gapdi. Mana hozir bu yer lazim nima? So'riklik, to'g'rimi? So'riklik tarafi. Hava majlis qatdasa Mirzo Ulug'bekka borasiz, keyin Chilonzorga borasiz, metroga chiqib, chiqarib metrodan chiqasiz, keyin taksiga o'tirib Yunusobodga borasiz, Ashxobod oldiga boring, tushuntirib boraman. Yo'q, unaqa deyilmaydi. Eski ishxonam esizdami? Dam mashinalar. Eski ishxonamdan boshlanadi. Endi uzr, siz xohlayotgan javoblarni bermayotgan bo'lsam. Sizga bilsa ham bo'ladi. Sizga javob anaqa qilmagan bo'lsa. Bilamiz erkak. Masalan, uncha bu gapni kesib olamiz. Ha. Siz ben domla bo'lsam, siz talaba bo'lsangiz, javoblaringizga qoniqarli javob olmadingiz, sachotkaz olib keling, 3 qo'y beraman. Bo'ldi. Aziz do'stlar, suhbatimizga o'zingizlarni atsengilarni, o'zingizlarni qarashlaringizni yozib qoldinglar. Negativlar sizlarga ham bemalol. Pozitiv ham bemalol. Chunki kimgadir, qaysidir insonga, masalan, bizga deylik, tashqaridan baho berayotgan insonlarni biz fikriga qarshi emasmiz. Chunki o'zi shunday aytib turibdi, u insonlarning joyi tashqarida, biz ichimizda emas. Negativchilik sizlardan chiqmasin shu narsa. Negativ yozishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'rish kerak, men kimman? Nimaman? Nima deyapman? Shu aytayotgan gaplarimga o'zim qarshi emasmanmi? Shu aytayotgan gaplarimga o'zim qila olamanmi? Amal qilaman. Degan narsani oldinglarga qo'yinglar. Mana mashina narsani xavi to'shni bajarar ekan. Savol beryapman, javobni aylantiryapti-ku, chunki o'zi qiladi-da shu narsani. Sher to'g'ri-da, o'zi qiladi-da, o'zi qilayotgan narsani o'zi qoralamoqchi emas bu. Ha, mana kosmetologlarga qarab birorta gap aytingsan, ularga negativ bildirmoqchi emas, chunki o'zi qiladi. Labishiradi, u qiladi, bu qiladi. $300 bitta labishirish bo'lgandan keyin, bakalashkasi qopog'ini shunday tiqvoylar bo'ldi qizlar. Qizlar, hurmatli qizlar, men kosmetologiya tomon sadorik hammasini gapirib qo'yibman. Yo'q, gapiraman, men ham. Gap topolmaysiz, yordam beraman. O'zbek qizlar, to'g'ri. Sizlarni tushunamiz. Tabiiy go'zallik, go'zalliklaringizni saqlab qolmoqchisizlar, o'zlaringni husnlaringdan o'zlaringiz qoniqmayotgandirsizlar, lekin bir narsani unutmanglar. Har kimning ham jufti bor. Alloh har kimni jufti bilan yaratadi. Hech qachon inson o'zini urug'ini ko'tarishga harakat qilmaslik kerak. Misol uchun men Abbos Xo'ja mana shu Adnarazvi stakanga loyiqman. Bo'ldi, tan olish kerak. Yo'q, men tilla stakanda kola ichaman. Unaqa narsa qilish kerak emas. Atilla stakanda kola ichishim uchun nimalardan kechishimga to'g'ri kelib qoladi. Kerak bo'lsa vijdonimdan kechaman. Kerak bo'lsa oilamdan kechaman, kerak bo'lsa g'ururimdan kechaman, kerak bo'lsa sha'nimdan kechaman. Nima kerak bor bu narsa? Bu 5 kunlik dunyoda tilla stakanda choy ichdim nima? I Adnarazvi stakanda choy ichdim nima? Ikkalasi bir xil narsa. Bir xil narsa ikkalasi. Siz go'zal bo'ling, botoks qiling, labingizni shiring, qomatingizni shiring, bu hech narsani farq qilmaydi. Shaxsan menga haqiqiy erkak sifatida gapiraman, bunaqa narsa yoqmaydi. Hamma narsaning ham me'yori bor. Hattoki havodan nafas olishni ham me'yori bor. 1 sekundda 10 marta nafas oling, boshingizni aylanib yerga yiqilasiz. Mana shunaqa narsalar. Aziz do'stlar, bitta Telegramdan hozir savol kelib qoldi. Oxirgi yozgan odam savoli. Labishirish temasi mayli, o'z yo'liga har kim o'z uchun o'zi javob beradi. Qo'yam o'zini oyog'idan osila degan gaplar bor. Qaraganda zarar emasmi deb bittasi yozibdi. Bu yaxshi savol, kerakli savol. Qarishni oldini oladi gialuronik kislota deb. Ha, yo'q, mana labishirish bor. Labishirish gialuronik kislota bilan qilsa zarari yo'q. Agar silikon qo'ysa, silikonni bir demak, buni ham qimmatroqdan qilish kerak, to'g'rimi? Yo'q, gap qimmatroqdan emas. Silikon xirurglar qo'yadi. Kosmetologlar gialuron qabul ishlaydi. Gialuron va kislota bilan qilinganda qarishi 5-6 yilga nazar chekinlashadi. Ha. Chunki yuzi doim namlangan turadi, yuzi namlangan turadi. Lab, lab ham yuzingizda-yu, u yuzingizda hamma Lab yuzdami? Vay,
Hayran kaldırmayın beni, öğretici. Çınarlı. Darı başıma dikiyorum. Benim bu şey fikirlerim vardı. Bu Yadboz Hoca'nın yaplarını devam ettirgen halıktı. Ne dedi? Kızlar mesela aynısı turmuşka çıkan ayollar hammaga birdek yoqishga harakat qilish kerak emas deb o'ylayman. Masalan, erkak o'sha ayol kishini o'z jufti bor, turmush o'rtog'i uni boricha qabul qiladigan. Mana shu turmush o'rtog'iga yoqsa bo'ldi. U turmush o'rtog'idan boshqa kimlardir uchun yana o'ziga aroq berib, yana kimlargadir yoqishga harakat qilishi nazarimizda noto'g'ri. Va o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mana shunday sun'iy go'zallik ega bo'lganlar juda ham to'pda trendda desak adashmaymiz, lekin shuni bilinglarki, bu trenddagilarni kuzatuvchi odamlarning o'zi saviyasi, ularning qarash qay darajada. Bu ijtimoiy tarmoq bilan haqiqiy hayotni osmon bilan yercha farqi bor desak bo'ladi. Chunki aynan o'shanday sun'iy go'zallikni shaydolari ham sun'iy odamlar ekanligini unutmanglar aslida. Sizga oxirgi so'z. Endi barchaga maslahatim, qizlarga ham, bolalarga ham bana ko'p aytildi, bugun Alloh bergan husnni saqlab qolishimiz kerak, unga teginishimiz kerak emas. Iloji boricha kosmetolog tanlaganingizda ham qandaydir bir prinsipi bor, institutlarni bitirgan, qandaydir bir norma, dunyoqarashi bilan ishlaydigan kosmetologlarga boringlar, chunki kosmetologlarning hammasi bir xil demayman. Kosmetologlarning o'zida ham qandaydir bir ishirilgan labga moyilligi ko'proqda, mana 3 ta 4 ta gel quyiladi degan kosmetologlar bor. Unaqalardan qochinglar. Tabii güzellik kesilen yetekli diyor, kosmetologla terleşti, adışmıyla. Azizler, biz bugünkü maksadımızı köpçülük doğru düşünsün. Biz kaysidir sahi, yani kosmetologiyanın koreleş bilen maşgul bulmadık bugün. Çünkü ayrım, en dolzar bu türgen savallarımızda cevap alışkı hareket kıldık. Geek Show Video Studiosu, şirin arzularınızın tınık aksıdır. Geek Show.